Hammaga salom do'stlar, obunachilar. Bu ikkinchi qismi. Kechirasizlar, birinchi qismida unaqa gapirolmadim. Oy, davom etamiz. Bu nima deyapti? Hech narsa degani yo'q. Menga 5000da qachanchida ekan? Lekin nimagandir menda yo'q. Chiqmadi o'zi ham. Qachon berasan? Ber davay. Bo'lmasam kreativni o'zim o'tib o'zim olaman, tanla. Nima qilsam ekan? Ha, do'stlar, obunachilar, bu video albatta eski kanalimizda ham bor. Agar ko'rishni xohlasalaring, nomi Shukrona 07 M94. Shukrona 07 M94. Ukam bilan o'ynaganman, toza qiziq ketgan, uchganman bir bolalarda. Yomon mazza ketgan u. Hoziroq o'tib ko'rib oldim. Kreativni o'tib olmasam bermaydi bu. Bir soat tursam ham bermaydi. O'tamiz kreativni. Nima olsamiz ekan? Hech narsa olmaymiz. Mana shu bilan mashina. Shuncha narsalar nima ekan? Qiziqyapman. Qizg'orim. Kreativni o'tamiz endi. Kreativdan chiqamiz endi. Advertor bilan men bu spektorni bosib yubordim. Endi tayyor. Endi davom etamiz. Pulimizni qaranglar. Tualetga borib kelay. Eshik yopamiz. Yopilami bu? Hech kim kelib qolmaydi-yu. Bir bor o'tiramiz. Uf, ana endi tayyor ketdik. Chopib kech davom etamiz. Ko'p ko'rin bor ekan, olaylik. Voy, va buni yesa nima bo'ladi? A bu yurak ekan, ko'p ko'rin olmayman. Menga muzqaymoq kerak. Mana nihoyat muzqaymoq. Buni bersam nima bo'ladi? Buni bermaykan. Buni olmaykan. Ma. Nega olmayapti? Muzqaymoq olmoqchiman men. Berasanmi, yo'qmi? Endi nima qilamiz ekan? Kreativga o't, yo'q, kreativga emas, bunday qilmoqchiman men. Tayyor. Enerji berasanmi? Nimaga ekan? Ber! Menga kerak bo'lyapti. Berasanmi, yo'qmi? Undan ko'ra 5000 da olishim kerak. Buyurmasam bermaydi. Ketib olsam suv olaylikchi, nima berar ekan? Bersam, yes. Mana pul. Buni nima qilar ekan? Ha, bu boyag'i ekan. Internet. Yo'q. Pul. Nechta ekan? 10 ta olamiz. Tayyor. Endi esa nima bu? Buni olamiz 10 ta. 3 ta olamizmikan? 5 ta olamiz. Lekin menga muzqaymoq kerak-da, do'stlar, obunachilar. Nima bu? 2 ta suv bor ekan. Muzqaymoq kerak menga, lekin bermayapti. Wow. 13. Bundan ham bermayapti. Endi nima qilamiz? Chopolmaymiz. Kerak o'tamiz. O'tdik. Pichoqlardamidi? Yeyishgan narsa-ku axir. Man bu neyzani qaranglar. Katta Minecraft ham. Ana nima olamiz ekan? Bundan nechta? 54. Ana bular 10 tasini olib qolamiz. Va endi kreativga o'tamiz. Kreativdan chiqamiz. Ha, bo'ldi. Endi bu yerga ovqat yeymiz. O'tirishda bosamiz. Yeymiz. Buni yeymiz. Buni yeymiz. Bo'ldi, ketdik. Yuhu! Chopamiz, saklaymiz, chopamiz, saklaymiz. O'sha videomiz ham shunday qiziq ketganki, lekin 3-qismini chiqara olmadik. Bu video endi kommentga yozib qoldirasizlar. Bu video albatta ko'p ketadi. Tugab qoldi-yu. Qanday chech ekan? Nima? Yo, orqaga qaytib ketyapmizmi? Ketu, ketu, bappa, Ketu, ketu, bappa, Qotdimi? Ketu, ketu, bappa, Ketu, ketu, bappa. All aboard! Next stop, Fantasy Kingdom. Please keep your arms and legs inside the carriage at all times. Mana shu do'stlar ko'mir bo'lib turuvdi. U videoda ko'mir bo'lib turuvdi bu yer. Lekin bu yer boshqacha. And escorted to the main entrance while the parents are found. Cho'lik ovozi. Ketdikmi? Bu yoqqa o'tirsammikan? Ukam bilan maza qilib ketganman. Bir o'zim zerikarli bo'lyapti. To'g'ri aytaman. Mana shunday, oy, mana do'stlar, obunachilar, men ketyapman, ko'rib turibsizlar. Ertaga o'chiq, shu uchun men xunukman. Har kuni ertaga o'chirib o'ynayman-da men. Yaxshi emas ertaga yoqish. Nimadir chiqasdi. O'rdaklar chiqasdi. Hozir bundan nima chiqmayapti? Well, it's a castle. What more do you want? Keldikmi? Bu yerlar ko'mir emas. Ketdikmi bu yerga? Qayeri ochiq? Bu yoqqa ekan. Vau, chiroyli joy. Hali Mr. Fluffy Wumpus, where could you have gotten to? Davom etamiz. Ha, bu yerda ham muzqaymoq bor. Naylanida muzqaymoq sotayotgan olamiz. Bu safar iltimosim bersin-da desam, menda muzqaymoq bor. Qaydaman men? Berdim. Mashiga keldimdagin. Yo'q, bermas. Mashiga keldimdagi mashina keldim, mashina ekanman. Muzqaymoq magaziniga boramiz. Berasanmi? Berasanmi? Pulim tugab qoldi, qimmat bu nima buncha? Here you go, dear. One pink soft serve ice cream, my favorite. Yey berdi. Rahmat. Ketdik. Vo, mana shunday. I, nima deyapti bu? Nima xafasan? Who goes there? Yeah. Ow! Ugh. This section of the park is closed by order of. Nima deyapti bu? Oh, you're not a visitor. Did my father send you? Oh, thank goodness. I was starting to lose all hope. You see, my noble steed Fluffy Wampus vanished from his stables, and I've been unable to leave my post to search for him. Would you accept a quest from a knight of the kingdom and search the fair for him? A, bilmasam u. I'm sure he can't have gone far. Men. Oh, thank you. Rahmat senga. The fair is just through the gate Yana over nima there. deyapti? Please, hurry. I dread to think what might have become of him. Voy.